Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, oila a'zolari. Hurmatli do'stlar, o'zlar anchadan beri kuzatadigan ular bor do'stlar, 400 mingtadan oshdik. Hurmatli do'stlar, bu yo'l davomida sizlarga Mahmudjon kanali doimgidek, doimgidek do'stlar, eng yaxshilarini taklif qilib kelgan o'rtoq, eng yaxshilarini ko'rsatib kelgan. O'shalardan bittasi bugun do'stlar mana Andijon viloyatidamiz deganlar, o'zingiz Andijonlikman bilasizlar. Zamin Travel ofisiga taklif qilganmiz, taklif yurganmiz do'stlar mana. Zamin Travel eslab qo'yinglar. Bu yerda akalarimiz o'sha O'zbekiston fuqarolarini haj umra safariga jo'natish bilan shug'ullanyapti do'stlar, kattagina savobli ish bilan. Hozir mana Muhammad Amin ukaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bolani ko'pchilik taniydi do'stlar, o'zining YouTube kanali ham bor, Arzon bozor degan kanal. O'zining o'sha shaxsiy kanalini yuritadi. Undan tashqari do'stlar, mana buni qanday ofis ochib, o'sha Zamin Travel firmasiga asos solgan do'stlar va umra haj safariga do'stlar insonlarni o'sha fuqarolarni jo'natish bilan shug'ullanadi. O'z yaxshimisiz ukam? Ha, assalomu alaykum barchaga, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Avvalambor xush kelibsizlar hammanglar. Inshaalloh bugun shu Mahmudjon akamiz o'zlari tashrif buyurdi ofisimizga, sizlarga to'liq ma'lumotlarni berib ketamiz haj va umra ziyoratiga inshaalloh. Xo'p, hozirda mart oyiga reyslarimiz qo'yilgan. O'zbekistonning Toshkent va Namangan shaharlaridan hamda Qirg'izistonning O'sh shaharlaridan reyslarimiz bor. Mart oyiga bemalol ekranda nomerlarga aloqaga chiqasizlar, to'liq batafsil ma'lumotini sizlarga tushuntirib o'tib ketamiz. Hozir videoligimizni qisqaroq qilamiz, albatta sizlarning qimmatli vaqtingizni olmaslik uchun. Xo'p, 14 kunlik umra ziyoratiga mart oyining Cherez demoqchiman. Kunlarga reyslarimiz bor. O'shdan ham Toshkent, Namangandan ham reyslarimiz bor. Xo'p, 14 kunlik umra ziyorati uchun nima kerak bo'ladi? Faqatgina sizlardan talab qilinadigan narsa bittagina zagran pasporti o'zi bo'ladi. Uning ichida umra viza, polni hamma avia chiptalar, 4 yulduz, 5 yulduzli mehmonxonalar, tajribali 50 boshi, 14 kunlikda bo'ladigan bo'lsa 10 kun Makkada, 4 kun Madinada bo'ladi. Xo'p, Ramazon boshlangandan keyin 2 mahal taom bilan ta'minlanadi. Ramazongacha bo'lgan vaqtda 3 mahal taom bilan ta'minlanadi. Mehmonlarimiz 4 yulduzli, 5 yulduzli mehmonlar bo'ladi. Kuzatib qo'yish hamda kutib olish xizmatlarini ham o'z ichiga oladi. Inshaalloh o'zimiz bo'lamiz u yerda. Bitta guruh yig'ilgandan keyin o'zimiz avtobus qilib kuzatib aeroportgacha va yana qaytib kelganda kutib olamiz inshaalloh. Albatta o'zining yaqinlarini, ketayotgan odamni yaqinlari bilan birgalikda bo'ladi. Shunaqa gaplar, haj mavsumiga ham kelyapti, xudo xolasa yaqinlashyapti. Unga ham bemalol aloqaga chiqa olasizlar, xudo xolasa ro'yxat qilishni boshlaganmiz. Hali to'liq narx chiqmadi-yu, lekin ro'yxatimizni boshladik. Ro'yxatga olib qo'ysak, xudo xolasa niyatimiz bor. O'tgan yilda 750 ga yaqin odamni hajga borganmiz. Inshaalloh bu safar xudo xolasa undan ham ko'proq odamni Allohni baytiga inshaalloh borish haj mavsumida. Ramazonni ko'pchilik kutadi, Ramazon oyida umraga boraman deb kutadi. Ramazon oyi ham birinchi hamda ikkinchi 14 kunligiga reyslarimiz qo'yilgan. Batafsil ma'lumot olish uchun o'sha ekranda nomerlarga aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa o'zimiz javob beramiz. Shuncha vaqtdan beri inshaalloh insonlarni bir yaxshilik, yaxshi kunlariga xizmat qilib kelyapmiz. Zamin Travel hamda Sadotur ikkita kompaniya orqali jo'natiladi. Uni nimasi yo'q. Xudo xolasa sizlar shu bitta sizlardan talab qilinadigan narsa bittagina zagran pasport xolos. Yosh chegaralari qanaqa? Yosh chegaralanmagan, farqi yo'q. 7 yoshdan 70 yoshgacha, undan kichigi ham kichkina chaqaloqlar bilan ham borib kelishyapti. Kichkinaligidan ham xudo xolasa aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Hamma narsa, yosh katta odam qanaqa qiynalib qoladi, boshqami degan savollar ham ko'p bo'ladi. Hech qanday qiyinchiliklar bo'lmaydi inshaalloh. Avvalo Allohdan hamma narsa, chunki hajni umrani o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi, o'ziga yarasha mashaqqati bo'ladi. Vallohu alam, hatto umraga borishni niyat qilgan odam ham niyatiga yarasha ajr oladi. Endi u yoqda qiyinchiliklar boshqalar, nima qiyinchilik endi? Samolyotda uchish, u yog'iga avtobusda nari borsa bir yo'q yo'q yurish shu qiyinchiligi. Endi u ham yosh kattalarga taalluqlidi, bizga o'xshagan yoshlar hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Endi hammaga ham qiyinchilik bo'ladi-yu, baribir. Endi o'shinga yarasha ajri bor demoqchimanda, o'zida u yerga ajri istab boriladi, ya'ni savob umidida boriladi. Shunaqa gaplar, xudo xolasa u tomon boshqa muammo tomonlama, hamma yo litsenziyaga ega, hamma yo ofitsialniy bo'ladi. O'zbekistonda o'sha umra vizasi, viza, xullas hamma ofitsialniy bo'ladi, qonuniy bo'ladi demoqchiman.
qonuniy hammasi litsenziyaga ega do'stlar. Keyin Andijon, Namangan, Farg'ona bemalol murojaat qilaveradi. Farqi yo'q. Ofislarimiz Andijonda, Namanganda, Toshkent, Samarqandda ham bor ofislarimiz. O'zbekistonda istalgan hududidan, O'zbekistondan, Turkiyadan farqi yo'q. Qirg'izistondan ham murojaat qilsa bo'ladi. Farqi yo'q. Qaysi tildan bo'lsa ham inshaalloh xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar, inshaalloh chiroyli qilib, kuzatib, kutib olamiz, xudo xolasa. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Adresingiz aytib qo'ying, Andijondagi. Adresimiz Andijondagi bu kichkina ofisimiz, Andijon shahar O'zbekiston ko'chasida 5-maktab ro'parasida joylashgan bu ofisimiz. Qolgan ofislarimizga ham xullas telefon qilsanglar, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Qaysi viloyatdan bo'lsanglar, o'sha viloyatning nomerini beramiz. Ofisimizda kutib olishadi o'zi bolalar. İnşallah sizlarga yana ham to'liqroq ma'lumotini berib o'tishadi, xudo xolasa. Hurmatli do'stlar, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlar mumkin do'stlar. Sado Turva Zamin Travel o'sha libo savollarga javob bo'ladi yoki shu atrofda kelishga erinmaydigan bo'lsangiz, o'zingizga tashrif buyurasizlar do'stlar. Bundan-da zo'r qilib jigarlar ma'lumotlarni olib ketaverasizlar. Bundan tashqari yana agar uzoqroqda bo'lsanglar ham, uni farqi yo'q, faqatgina ofisga kelib, pasport topshirishlar shart emas, bizga skaner variantini tashlab bersanglar ham, viza chiqqandan keyin o'zimiz sizlarni chaqirishimiz ham mumkin. Shu to'lovlarni xohlasa onlayn, xohlasa ketyotib, xohlasa kelib ham to'lash imkoniyatlari bor. Buni farqi yo'q, xudo xolasa har tomonlama o'sha savob umididan inshaalloh klient yo'liga yuramiz har tomonlama. Gap so'z yo'q. Sizlarga qulaylik uchun. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Aytib o'tgandek, xohlasangiz onlayn to'lay olasiz, naqd pul muammosi yo'q. Borib kelgandan keyin ham to'lasangiz bo'laveradi deganlar bemalol murojaat qilinglar. Ushbu nomerlarga. Akar o'zlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda xizmatlarda bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Mahmudjon kanalida sizlar bilan muomala bo'ldi.